Assalamu alaikum, hurmatli kuyan ishqibozlari. Mana bizda generalni uborka ketyapti. Hozir quyonlarni bo'shatib turib, bu yerda demak, bolalagan ona quyonchamizni bolalarini hozir akkuratni olishimiz kerak. Uning uchun birinchi navbatda qo'limizdagi mana shu huquqlardan o'rgatib olamiz. Rangi hidini qo'limizdan hidiga moslashtiramiz keyin. Ana shu gnezdoni mana shu yerga yasaymiz. Gnezdo yasab, bolalari shamollab qolmasligi uchun bularga hozir demak maksimal sharoit qilamiz, keyin bolalarni bu yoqqa olamiz. Bu yerda tozalab olishimiz kerak. Mana maksimal komfortli sharoit bo'lishi kerak. Bismillah. Oy mana. Erkak toylarimiz mana. Mana. Hozir mana shu yerda o'tkazib turaylik. Erkak toylarimiz. Ah, mana. Buna shtol kim bir haftalik bo'ldi, xohlasa. Juda kichkina, juda nozik hali bular. Onasini hozir alohida olib bo'ldik. Ona bu 4-inchisi. Onasi 5-inchisi. Hozir bularni puxova ro'mollarini olib o'rab qo'yamiz. Endi bu yoqqa olib qo'yamiz. Mana bizni mana tegligini, ya'ni tegli somonini almashtirdik. Mana hozir uni yana yangitdan qup-quruq somonga, qup-quruq toza joyiga demak qo'yim bolachalarini joylaymiz. Birinchi o'sha puxlaridan olib yaxshilab o'rab chiqamiz. Mana demak hammasini mana qurani bolachalari issiqini yotishibdi, mashalloh. Qani kelinglar bolajonlar. Oh, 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 oh. Mana issiqini o'rninglarga. Endi qolgan puxlari bilan ustlarni o'rab qo'yamiz. Ularga issiqroq, komfortli holat bo'lishi uchun. Spetsialni tegiga beda solgan edik, to'g'rajon tegiga. Endi bu bedani ham mashab to'kib qo'yamiz. Mamashani olib keldik. Qani mamasha? Bolalaringa bitta xabar olib qo'ychi. Ana. Bo'ldi. Ana endi xudo xolasa bolalarni bemalol bag'riga bosib, qorin to'yg'izib o'tiraveradi inshaalloh.